Man har holda part 2. Mani kutgandinglar, man qaytdim. Man har holda o'rtog'im bilan g'alati gey sifat qiluvlar qilmayman. Man qachon shunaqa qildim? Man har holda qoraroqman. Man yaxshi qildim. Man har holda cho'ntagimda 92 million so'm bo'lsa ham, aka, bir tiyinim qolmadi demayman. Man har holda har bitta gapimda tara qilmayman, короче. Man har holda oddiy narsaga qilib yig'lab ketavermayman. Ay, yig'layveraman, qoching. Man har holda salga ham qornim ochib qovurmaydi. Man har holda o'zimdan o'zim akillamayman. Voy. Man har holda sochimni jingalak qilib yurmayman. Man har holda chamandagi sochimni bo'yatyapman deb kelmay qolmayman. Man har holda bolar bo'lmas narsaga псих ga o'xshab нервничать qilavermayman. Bo'lar bo'lmas narsa. Qayerdan bo'lar bo'lmas narsa? Man har holda ertalab uydan 100 ming olib, ovqatga ham o'rtog'imdan pul so'ramayman. Man har holda odamga o'xshab gapiraman. Ani Donald Duckka o'xshab gapiraman. Har holda hammani joniga tegib, har deb ashula aytib yuravermayman. Ay, qo'lingizdan kelsa yuraverasiz-da, bo'ptimi? Bilmayman-da bularni. Man har holda har yakshanba kelavermayman, har yakshanba. Chiqib ketdimmi komandadan, bo'ldi. Man har holda o'zimdan tipa aql yasab olmayman. Man har holda va'da beramanmi, va'damni ustidan chiqaman. Man har holda yo'lni o'rtasida xohlagan narsani yeyib kelib qovurmaydi. Chigirtka. Man har holda игнор qilmayman. Игнор qilmayman bu vaziyatdan kelib chiqib, xullas, mayli, игнор. Man har holda bo'ldi, Timur tug'ilgan kungacha qo'shib chiqaramiz deb turib, paxta gulli choyli piyolada yo'q bo'lib ketmayman. Man har holda har ikkinchi qizni yaxshi ko'rib qolavermayman. Voy, Ikkalamdan bor edi. Shodik qizim, siz agar man sizga ham pushti ko'zoynak bilan qarayman. Voy, Nabing gap to'g'ri bo'lib chiqyapti o'rta. Бабник. Voy. Xatosini topolmaydi bu qizni. Qaranglar, qanday yaxshi qizcha. Зато man o'zimdan kattalarni sansiramayman. Kamron, bor, yo'qol. Man зато hammaga ham baqirib tashlayvermayman, muomala bilan gapiraman. Voy, kimga baqirib tashlayapti? Manga baqirdingiz hozir. Qani baqirgan, voy, iltoj ketsin.